Davom etamiz. Navbatdagi lavhada so'z boruvchi qahramonimiz o'z turmush o'rtog'i tomonidan zo'ravonlikka uchragan, lekin oilasi barbod bo'lishini xohlamaydi. Biroq ayrim salbiy illatlar ta'siriga tushgan turmush o'rtog'ining xatti-harakatlari sabab oila ajrim yoqasida. Muxbirimiz Gulzira Rustamova mavzuni davom ettiradi. Adolat Mo'minova 22 yillik turmushida 2 nafar qiz, 2 nafar o'g'il farzandli bo'ldi. U baxtli hayot kechirayotgandi. Biroq u oxirgi yillarida eridan ruhiy va jismoniy zo'ravonlik uchrayotganini aytmoqda. Dadasini ichkilikka ruju qo'ygani, menga qilgan munosabatlari farzandlarimizga yoqmayapti. Hatto ajrashib ketishlik uchun shunday muqaddas oila degan dargohdan kechib, fuqarolik sudiga ariza bilan murojaat qilganman. Uning o'zi ajrashishga qaror qilgan. Oilasining buzilishini xohlamasa-da, eri tomonidan kaltaklardan 3 kun jonsiz holatda yotdi va bu ta'ziqlardan so'ng hayotiga xavf tug'ilishidan qo'rqib yashamoqda. Adolat opa hammasi turmush o'rtog'ining Rossiya davlatiga ishlashga ketgandan boshlanganini, 1 yil avval oilaning tinchligi buzilib, 6 yil davomida uyiga kelmay, Rossiyada ishlab kelgan eri spirtli ichimlikka mukasdan ketganini aytadi. Ichkilik oqibatida qizini baxtsiz qilishga ham bir baxya qolgan. To'yga tayyorlangan sarpolarni yoqib yuborgan. Adolat opa hozirda ota uyida yashab kelmoqda. Ota-onasi aka-ukasining mehrini his etib yashasa-da, farzandlarining mung'ayib yashayotganligi dilini og'ritmoqda. Ayollar bunday holatda qanday yo'l tutish kerak? Zo'ravonlikka uchragan ayolga kim yordam beradi? Xotin-qizlar faoli mahalla inspektori bilan bu borada suhbatlashdik. Eri ichkilikni orqasidan endi biz uni davolatishga ham harakat qildik. Lekin baribir natijaga erishmaganimizdan keyin endi oxirgi kunlari vaziyat chuqurlashgan sari endi bu qizga ham bir ortiqcha jabrdiyda bo'lib qolmasin degan niyatda endi uni u qizni o'zini ota uyiga jo'natdik. Bugungi kunda uni alohida yashab turgani yaxshiroq, chunki alohida yashaganda bu aka ukasi bor uni bir anaqa qiladigan, ularga dalda beradi. Ruhiy holatiga onasi bilan yashaydi, onasi uni qo'llab-quvvatlaydi. Ayolga berilgan himoya orderining muddati 1 oy. Buni yaxshi bilgan turmush o'rtog'i muddat tugagach yana janjal ko'tarishi mumkin. Adolat opa shundan xavotirda. Zo'ravon erning xatti-harakatlariga nisbatan qat'iy chora ko'riladimi? Adolat Mo'minovani turmush o'rtog'iga nisbatan, ya'ni turmush o'rtog'ini va qizini mol-mulklarini shikast yetkazganligi, nobud qilganligi masalasida, demak, bu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 206-1 moddasi bilan bir qatorda 59-2 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortilib, mazkur materiallar sudlarga havola etilishi haqida ham huquqiy tushunchalar berildi. Gulzira Rustamova, Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.